Assalomu alaykum, hurmatli ayollar. Bugun biz sizlarga baqbaqa kimlarda ko'proq uchraydi, umumiy baqbaqa haqida ma'lumotlar va hamda baqbaqani uy sharoitida yo'qotish uchun 3 ta asosiy mashqlarimizni aytib o'tamiz. Baqbaqa bu o'zi iyak ostidagi o'sha yog' to'plami hisoblanadi. Bu iyagi kichkinalarda, bo'yni qalinlarda, bo'yni kaltalarda moyligi ko'proq bo'ladi. Endi agar uni anatomik jihatdan aytadigan bo'lsak, bu asosan til osti suyagining joylashuvi bilan bog'liq. Agar til osti suyagi kimda orqaroqda joylashgan bo'lsa, unda baqbaqa bo'lish ehtimoli kamroq bo'ladi. Agar u til osti suyagi kimda oldinroqda joylashadigan bo'lsa, unda bo'yni, ya'ni iyagi bilan bo'yinning orasi bir-biriga ulanib ketgan bo'ladi. Ya'ni shunaqa burchak osti bo'lmaydi. O'shani hisobiga va hamda endi bu orttirilganini oladigan bo'lsak, bu tana vaznini ortishi bilan ham bog'liq bo'ladi. Kimdir ortiqcha tana vazni bo'ladi, kimda o'ta og'ir vazn bo'ladi. Semizlikning 1-chi, 2-chi, 3-chi darajalari bo'ladi. Shu bilan birga to'g'ri proporsional baqbaqa ham paydo bo'lishi boshlaydi. Bu baqbaqani har xil muolaja qiladi. Kimdirlar lipolitik qilish uchun kosmetologlarga boradi, lipolitik qildiradi, mononitiyalar qo'ydiradi, har xil tepa chakka bog'lam qilib elastik bog'lamlar bog'lab yurib harakat qiladi yo'qotishga. Undan tashqari bizning eng asosiy tavsiya qiladigan narsamiz, agar sizda baqbaqani 1-darajasi bo'ladigan bo'lsa, uni uy sharoitida 3 ta, ya'ni top mashqimiz bor, o'shani o'rgatib qo'yamiz. O'sha orqali yo'qotishga harakat qilishingiz mumkin. Ya'ni bu birinchi mashqimiz, ya'ni tikka yoki o'tirgan holatda, uni ahamiyati bo'lmaydi. Maksimal holatda bosh orqaga egiladi, ya'ni bemor osmonga qaraladi va hamda labi bilan osmonga U harfini yoki osmon o'piladi. Ya'ni bu upish jarayonida bo'yindagi mushaklar va hamda terilar, baqbaqadagi terilar maksimal tepaga tortiladi. Shunaqa mashqdan kuniga 15 tadan 2 marta qilinsa bo'ladi. Endi ikkinchi mashqimiz, ya'ni bu mashqimizda o'tirgan holatda tirsaklarimiz stolga tayantiriladi va hamda qo'llarimiz mushak holatga keltirilib, iyak ostiga qo'yiladi. Bu iyak ostiga qo'yilganidan keyin og'iz maksimalni ochiladi. Shunaqadan 15 martadan 2 marta bajariladi. 15 tadan 2 marta bajariladi. Va 3-mashqimizga o'tadigan bo'lsak, bunda tennislarniki yoki kichkina yumshoq koptok olinadi va hamda u iyak osti bilan bo'yin sohasiga orasiga qo'yiladi. Va hamda orasiga qo'yilgandan keyin o'tda, ya'ni aylantirib yoki bo'lmasa iyagini bo'yinga tushirib mashq qilinadi. Ya'ni o'rtada koptok siqiladi. Koptok siqilish orqali baqbaqani ichkariga itaradi. Endi agar biz faqat shu mashqlardan chegaralanib qoladigan bo'lsak, bizda baqbaqani yo'qota olmaymiz. Ya'ni bunga plus, ya'ni to'g'ri ovqatlanish ratsionini qo'shishimiz kerak bo'ladi. To'g'ri ovqatlanish ratsioniga amal qilish orqali biz ortiqcha yog'lardan xalos bo'lamiz. Va hamda yana bunga agar bunda ham to'g'ri ovqatlanishda ham, mashqlarda ham ketmasa, demak sizda 1-darajali emas, 2 va hamda 3-darajali iyak osti teri osti yog' qavatini, ya'ni osilish baqbaqani 2-3-darajali hisoblanadi. Bunda faqatgina xirurgga borishingizni, ya'ni liposaksiya podborodok plus lazer qilishingizni tavsiya qilamiz. Agar sizda shunaqa muammo bo'lib, mashqlarda ham ketmaydigan bo'lsa, bizga murojaat qilishingiz mumkin. Manzilimiz Nigmatis klinik, Toshkent shahar, Oybek metroda joylashgan. Tagimizda ostimizda telefon raqamlarimizni qoldiramiz. Konsultatsiyamizga bog'laning va hamda bizga murojaat qiling.